Ana bugün mana shu yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi nomidan siz oldingizga bugungi kunda mana shu dolzarb tusolayotgan mavzulardan biri yo'l transport hodisalarini mana shu oldini olish bo'yicha sizni bir fikringizni eshitgani keldik. Keli mana shu birinchi mana shu yo'l transport hodisalariga yuzlanishdan oldin mana shu yo'l transport hodisasi oldini olishda birinchi haydovchilar, ya'ni barcha harakat ishtirokchilarini o'zaro madaniyat to'g'risida o'zgina gaplashsak va sizning fikringizni bilsak bu haqida. Albatta, avvalo mana shu bugungi kunda Alloh taoloning bergan ne'matlari, shukronasi, ya'ni o'sha minib yurgan ulovimiz, mashinamiz, hamma narsamiz mana shu Alloh taolo tomonidan bizga berilgan bir ulug' bir ne'mat. Albatta, mana shu ne'matni Alloh o'zi rozi bo'ladigan yo'lda chiroyli tasarruf qilib, uni ishlatib yurmoqlik biz bandalarning zimmalarimizdagi burchimiz, vazifamiz. Albatta, har bir haydovchi birinchi o'rinda mana shu yo'l qoidalarida o'zi bilan birga mana shu harakatlanayotgan boshqa yo'lovchilarga nisbatan albatta birinchi o'rinda haydovchi ikkinchi bir haydovchiga nisbatan odob, axloq, hurmatni saqlashi kerak bo'ladi. Chunki albatta inson insonligi ba'zan o'zi bilmagan holda yoki bo'lmasa o'zi xohlamagan holda tasodifiy bir holatlar bo'lib qolishi mumkin. Mana shunday paytlarida albatta manmanlikka bormasdan, qilayotgan xatolariga yana bir jiddiy tus olishiga ko'makchi bo'lmasdan, balki o'shaning oldini olishga ko'maklashsa maqsadiga muvofiq bo'lar edi. Albatta, beayb parvardigor deydi. Masalan, biz ham o'sha yo'lda yuramiz. Ba'zan o'sha haydovchilarning bir-birlariga nisbatan odobsizligi, hurmatsizligi yoki bo'lmasa biridan qandaydir qisman ozroq qana bir xatolik ketsa, ikkinchi tarafidan unga turli tuman haqoratli so'zlarning aytilishi bu albatta dinimizda nihoyatda qoralangan narsa. Payg'ambar alayhissalom ummatlarini kechirimli bo'lishlikka da'vat qilganlar. Bir-birini kechirgan kishiga qancha ulug' savoblarni berilishligini Payg'ambar alayhissalom ummatlariga o'zi o'rnak bo'lib, Payg'ambar alayhissalom qancha qiyinchilik, mashaqqat, Payg'ambar alayhissalom qancha yomonlik qilgan insonlarni kechirganlar. Biz ummat payg'ambarimizdan ibrat olib, ayniqsa mana shu bugun texnika rivojlangan bir davrda yashayapmiz. Kundan kunga mana shu yo'l harakatida biz kuzatyapmiz. Shahrimizda ko'chalarga mashinalar sig'may ketishi bu Allohning bir ulug' ne'mati. Bu ham kundan kunga mana shu yurtimizda yaxshi tarafga qarab, rivojlanish tarafiga qarab, taraqqiyot tarafiga qarab ketayotganligi, qolaversa xalqimizning kundan kunga boy badavlat bo'lib ketayotganligi, mana shu mashaqqatlari yengillashib kundan kunga mana shunday bir turli tuman ulovlarni xarid qilib mana shundan hayotiga foydalanayotganligi albatta bu mana shu Allohning bizga bergan bir ulug' ne'mati. Endi mana shu ne'matdan foydalanayotgan vaqtimizda biz mo'min musulmonlar doimo o'sha kechasi bo'ladimi, kunduzi bo'ladimi, qayerda bo'lishligimizdan qat'iy nazar, yoz bo'ladi, issiq, sovuq bo'ladi. Masalan, mana oldimiz qish mavsumi kelyapti. Ayniqsa mana shu qish mavsumlarida yo'lda harakatlanayotganda avtomashina, avtoulovlarning o'sha ba'zan insonning o'ziga bo'ysunmasin degan holatlari bo'ladi. Mana shuning uchun haydovchidan talab qilinadigan narsa qoida o'sha yo'lovchilarni qolaversa qarama-qarshisida kelayotgan haydovchilarni hurmat qilish, odobga rioya qilish va qoidaga rioya qilish kerak bo'ladi. Ana o'shanda o'zi ham tinch, o'zgalar ham tinch bo'ladi. Chunki shoshma-shosharlik yoki boshqa bir hurmatsizlik, odobsizlik, mensimaslik holatlari ba'zan insonga bir tashvishlarni keltiryapti-da. Buni ko'zib guvoh bo'lyapmiz. Biroz shoshib qo'ydim yoki bunday qilsam bo'lar edi, unday qilsam bo'lar edi degan odamlarning o'zida keyin pushaymonlikda ham biz xalqimizning ichida kuzatyapmiz. Bugungi kunda mana shu respublikamiz miqyosida mana shu 10 oy davomida 7681 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Shundan 1964 nafar ushbu yo'l transport hodisalarida fuqarolarimiz halok bo'lgan bo'lsa, 6886 nafar fuqaromiz jiddiy tan jarohati olib, ko'pchiliklari to'shakka mixlanib qolgan. Mana shu yo'l transport hodisalarining kirib chiqishida aynan haydovchilarimiz qanaqa xatoliklarga yo'l bilmasdan mana shu ko'pgina transport vositasini boshqarganda hozirgi kunda yoshlarimiz boshqaradi. Qanaqa xatoliklarga yo'l qo'yapti deb o'ylaysiz yoki ota-onalar tomonidan qanaqa xatoliklarga yo'l qo'yapti bu borada?
Aynısı bana şu, bugünkü şey, hafta ulu oladı başkırıyetkenlerimizi kuruyapımız. Mesela güzel turlarda hem kuruyapımız. Yaş ulu rak insanlarda kursak, sikin, hasta. Ta ki o şeyde kişilerin şu yollarına sığdırmasızlıkla hem hareket kılıyapdı değil mi? Hazır ki yaşlarımız. İlacı olsun çünkü yer tarafı yol verse, yol ötüp gitse. Şaşma şaşarlık, besabirlik. Bana şu insanların başka kub teşvişini kentir yaptı. Ya ki ikincisi yine tecrübesizlik. Albatta, iki aydır, üç aydır oku gendir haydaçilik için. Lekin tecrübe hem hayatta cüda mühüm orun tutarken. Çünkü karama karşısındaki kiliyetken haydaçını adam halatını hiç bulmasa bir 30% oku bağladigen halatta buluş gerek de. Tushunabilish kerak u yerda kelayotgan shu chunki bu faqat tajribali insonlarda bunaqa narsa bo'ladi deb o'ylayman. O'sha uning holati masalan shuning uchun sabr, bardosh va bir-birlarga hurmat tepada aytganimizdek shoshma-shosharlikka bormasdan yo'l qoidalariga amal qilish har bir yo'lda masalan tezlik qancha bo'lish kerak yoki bo'lmasa o'sha piyodalarning o'tish joylarida albatta sekin xoh bo'lsin, xoh bo'lmasin, sekin haydab o'tishning imkoniyati bor, shu yerdan albatta piyoda o'tish uchun belgilar qo'yib qo'yilgan bo'lsa, ba'zan masalan yosh bolalar to'satdan chunki ularda kattalarga o'xshab fikr qiladigan yoshda emasdan to'satdan yo'lga yugurib chiqib ketish holatlari mümkün ne arzular bilan farzandlarini o'qishga yuborayotgan boshqa nimalar bo'ladi. Biz shunday ko'ngilsiz holatlarda ham ba'zan guvohi bo'lib eshitib qolyapmizda. Bu yerda ba'zan ota-ona aybdor bo'lsa, ba'zan shofyor aybdor bo'ladi, haydovchi. Ba'zan holatlar ichgan holatida avtoulovga o'tirib harakatlanadi. Bu nafaqat o'ziniga, balki boshqa atrofdagi qancha kishilarning boshiga tashvish keltiradi. Haydovchi sabrli, bardoshli o'zgalarga hurmat qiladigan, qoidaga rioya qiladigan bo'lsa, albatta ko'ngilsiz holatlar bo'lmaydi deb o'ylayman. Domla mana bu yuqorida mana raqamdan keltirib o'tdik. Bu oddiy raqam emas, odamlarning misol uchun quloqiga oddiy chalinishi mumkin, lekin bu raqamlarning ostida albatta inson hayot yotibdi. Mana shu viloyatimiz hududida, yanidan san ta'kidlab o'tish joizki, uni oy davomida bolalar bilan, ya'ni hali voya balog'at yoshiga yetmagan bolalar bilan 80 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Shunda 70 nafar bolalarimiz jiddiy tan jarohati olgan bo'lsa, 12 nafar voyaga yetmagan bola hali hayot nimaligini tushunmaydigan yoshlarimiz bu hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Bunda asosan mana ko'pgina holatlarda ota-onalarning beparvoligini ko'ramiz. Ko'pgina holatlarda. Mana misol uchun yosh bolalarni maqsadsiz ko'chaga chiqarishlari yoki ularni nazorat etmasliklari yoki bir narsa olib kelish uchun katta yo'l yoqalariga chiqarishlarini ko'rib qolamiz. Bu borada ota-onalarimizga qanaqa tavsiyalar berib qolasiz? Yana dini mo'minimizda mana shu farzand tepada aytganimizdek Alloh taolo insonga behisob ne'matlarni bergan. Mana shu ne'matlarning ichida hech bir ne'mat farzand o'rnini, farzanddek buyuk ne'matning o'rnini bosa olmaydi-da. Shunchalar ulug' ne'mat. Inson farzandli bo'lgandagi xursandchiligi biror bir molli davlatga yoki biror bir mansabga erishgandagidan necha ming chandon xursand bo'lar ekan. Ota-onalarimizning befarqligi, loqaydligi, o'sha farzandlarning dunyo qarashi o'ta o'ziga yarasha ekanligi, ota-onalardek, kattalardek u fikr qila olmasligini ba'zan ota-onalar o'zlari tushunmayotgan holatlar bo'ladi. Bo'lmasa katta yo'lga serqatnov yo'llarga farzandlarini biron bir yumushga hali yoshgina go'daklarda qanday chiqarib yuborish mumkin deb o'ylaysiz? Masalan, ular hali tepada aytganimizdek piyodalar o'tadigan yo'laklarda belgilab qo'yilgan, lekin bolalarga ko'plarga uncha ahamiyat bermaydi. U yosh bolada, u xohlagan joydan bolaligim, podshohligim deydi degan gap bejizga emasda. Ko'ngliga nimani kelsa, ko'ngliga kelgan narsani, tusagan narsani qilishi mumkin bo'ladigan yoshda. Ana o'shaning uchun bolalarimiz podshohimizni ota-onalar uzoqdan bo'lsa ham albatta nazoratini qilib turish kerakda. Ba'zan ko'ramiz mana shu yosh bolalar tufayli, yosh bolalar orqasidan yo'l harakatining ko'ngilsiz holatlarini bo'layotganligi, avtohalokatlar bo'layotganligi yoki mashina urib yuborgani yoki bo'lmasa mashinaning tagida qolib ketgani bu ota-ona uchun qanchalar armonda. Qaniydi shuni shu yoqqa yubormaganimda, yo o'zim borsam bo'lar edi-ku, bolamning farzandimning o'limiga men sababchi bo'ldim degan narsa albatta, chunki o'sha
odam o'zi e'tiborsizligi, loqaytligi yoki bo'lmasa tepada aytganimizdek hech narsa bo'lmaydi-ku, borib kelsa deb uyoqqa chiqib kelsa degan o'sha tushuncha bilan, lekin farzandlar kattalardek tafakkur qilmaydi, fikrlamaydi-da. Ota-onalardan biz iltimos qilar edik. Mana shunday Allohning buyuk bir ne'mati o'ynab yurgan, kulib yurgan atrofimizda bugun kunda bir qilig'i chiqib uning xursandchiligidan dardlarimiz qancha yengillashib, xonadonimiz qanchalar fayzga to'ladigan, xonadonimizning fayziniga yana fayz qo'shadigan mana shunday go'zal farzandlarimizning bu dunyodan erta ketib qolishligiga biz o'zimiz loqaytligimiz, beparvoligimiz ota-onalar sababchi bo'lmasligimiz kerak. Alloh taolo Qur'onda al-mal wal banun zinatul hayatid dunya. Alloh taolo Qur'onda aytibdiki, insonning hayotiga mazmun beradigan, insonning hayotiga ko'rk beradigan narsa, insonning hayotini shirin o'tishi, mazmunli o'tkazadigan ulug' sabablardan biri bu farzanddir. Farzandimiz dunyoga kelganida, o'sha kunidan boshlab ota-ona bir reja tuzamiz. Ertaga uni haqiqasini qilaman, undan keyin sunnat to'yini qilaman, nikoh to'yini qilaman deb o'sha dunyoga kelgandan boshlab ota-ona oldiga rejalar, hayotiy rejalarni tuzib boshlaydi. Mana shu rejalarimiz rejaligicha qolib ketmasin desa, ota-onalar farzandlariga e'tiborli bo'lish kerak. Onasidan yoki otasidan oldin yo'llarga chopib ketayotgan bolalarni nahotki shuni mahkam ushlab tutib olmaydi, qo'lida mahkam tutmaydi deb qolamiz. Ya'ni setkalar bilan o'zlarining ishlari bilan avora bo'lib qoladi-da bolalari. Bir xayolda shu xayoliga birdan bir narsa kelsa, darrov ijrosini qilib qo'yadigan yoshda-da bu farzandlar omonat uchun berildi. Allohning bizga berilgan omonati. Mana shu omonatni ko'z qorachiqlik asrashimiz, avaynashligimiz ta murod maqsadlarga yetgunicha bizning zimmamizdagi burchimiz, vazifamiz 5 yosh yoki 6 yosh keling, balki undan kattaroqdir, kichiroqdir mashina urib ketib dunyodan o'tishligi, farzand dog'i nihoyatda og'ir g'amda, tashvishda. Uni boshiga tushgan odamdan boshqa hech kim his qila olmaydi u narsani. Ota-onalar doimo hushyorlik bo'lsin, doimo e'tiborni farzandlariga o'sha borib kelgunga qadar maktabga boradimi, boshqa qiladimi e'tiborli bo'lsa, inshaalloh o'shalarni bekami ko'z, to'rtmuchasini sihat salomat qilib voyaga yetkazib, ertaga xalqqa, elga, yurtga xizmat qiladigan bir farzand qilib tarbiyalasa, qanchalar yaxshi ish. Alloh subhanahu va taolo mana shuning uchun biz yo'lovchilarimizga ham, haydovchilarimizga ham, ota-onalarga ham, umuman yo'lda harakatlanayotgan hamma ishtirokchilarga doimo hushyor bo'lishligini, doimo ehtiyot choralarini ko'rib yurmoqligini so'rab qo'ygan bo'lardik. To'g'ri, mazmunli suhbatingiz uchun sizga katta rahmat. Umid qilamizki, bizni eshitgan barcha harakat ishtirokchilari, jumladan mana shu fuqarolarimiz, ota-onalarimiz o'zlariga tegishli xulosa chiqargan holda, kelgusida mana shu yo'l harakat qoidalariga rioya etgan holda harakatlanishadi va bu albatta yo'l transport hodisasini oldini olishda o'zlarini ozgina bo'lsa ham hissalarini bu bilan qo'shgan bo'lishadi. Rahmat. Katta rahmat sizga. Sog' bo'ling.